Assalomu alaykum, hurmatli dizaynerlar, sizlar bilan Imkon Education onlayn o'quv markazi. Bugungi videoroligimizda sizlar bilan Spiral girdobi nomli rubrikamizni 3-chi versiyasini ko'rsatmoqchiman. Bugungisida biroz boshqacharoq stildan foydalanaman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Bundan keyingi videoroliklar bundan ham qiziqarli bo'ladi. Iltimos, videorolikni boshidan oxirigacha diqqat va e'tibor bilan ko'ring. Marhamat, tomosha qiling. Eng birinchi qiladigan ishimiz dokument sazat qilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun Ctrl N tugmasini bosamiz va artboard sazat qilamiz. Artboard sazat qilganda 1080 ga 1080 pikselli bitta artboard sazat qilamiz va color modelda RGB ni tanlaymiz. Va create tugmasini bosamiz. Xo'sh, mana bizda mana bunday artboard sazat bo'ldi. Eng birinchi qiladigan ishimiz bitta doira hosil qilamiz. Doira hosil qilish uchun ellipse tool'da olamiz yoki L tugmasini bosamiz. Va shift ni bosgan holda shift alt ikkalasini birdaniga mana bunday bir doira hosil qilamiz. Xo'sh, endi buni rangini qora qilamiz. Rangi qora bo'lsin bittasi va Ctrl C Ctrl F tugmasini bosgan holda shundan ko'chirma ko'chiramiz. Endi shunga e'tibor berasizlar, qaranglar. Mana bu bir tarafidan shift tugmasini bosgan holda mana bunday biroz jildiramiz bu yoqqa. Eslaringda bo'lsin, qancha bo'lsa birozgina jildirishimiz kerak bu yoqqa. U ko'p bo'lib qoldi biroz. Shiftni obvezatsiyaga bosinglar, so'zsiz shiftni bosish kerak. Mana bunday. Xo'sh, endi ikkinchi tarafidan esa biroz ko'p pas, birozgina. Mana shunday yetadi. Obvezatsiyaga shift bilan, shiftni bosish esdan chiqmasin. Qaraylarda farqi bilinsin. Misol uchun u yoq bilan bu yoqda farqi bilinsin. Mana shunday bo'ldi. Ikkalasini oldikmi? Endi stroke topib tashlaymiz. Stroke kerak emas bizga. Stroke bo'lmasin. Endi bizda ikkita uslub bor. Mana ko'rayotgan bo'lsalaringiz, bizda ikkita doira bo'ldi. Bittasi ustida, bittasi ostida. Xo'sh, endi qiladigan ishimiz buni kesib tashlashimiz kerak ichini. Buning uchun bizda ikkita uslub bor. Bittasi Shape Builder tooldan foydalangan holda kesishimiz mumkin yoki Pathfinder'dan. Pathfinder'dan mana bu nimaga bosamiz? Mana bu yerda Pathfinder bor. Agar sizlarda yo'q bo'lsa, Window bo'limiga kirasizlar va mana bu yerdan mana Pathfinder Shift xo'sh, Ctrl F9 bossak mana bunday chiqadi bizda. Va mana bu minus frontni bosishimiz mumkin. Ko'rdingizmi? Bitta bosamiz, bizda mana bu narsa kesiladi. Xo'sh, kesib oldik. Endi biz M tugmasini bosamiz va rectangle tool'da olamiz. Mana shu doiramizni sentridan, mana bu sentridan ko'rasizlarmi? Xo'sh, o'sha sentridan chiziq chizamiz pastiga va ikkalasini belgilab turib, yana xuddi shu minus frontni bosamiz. Mana bizda yarim shakl hosil bo'ldi. Kesib olganimizdan keyin biz buni pastki qismiga yana kopiya qilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun O tugmasini bosamiz, ya'ni reflect tool'da olish uchun. Undan keyin Alt tugmasini bosgan holda eng pastdagi anchorga, ya'ni eng pastdagi nuqtaga bosishimiz kerak bo'ladi mana bu. Xo'sh, kelamiz. Alt tugmasini bosib turib, mishkani chap tugmasini bosamiz. Bizda mana shunday oyna chiqadi, nastroyka. Biz buni gorizontalniga o'tkazib olamiz va copy tugmasini bosamiz, ya'ni kopiya qilamiz. Endi shu turishini o'zida O va Enter tugmasini bosamiz va bu endi buni vertikalni o'zgartiramiz. Xuddi shunday, lekin kopiya bosmaymiz bo'lsa Enter bosamiz. Endi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bizda doira hosil bo'ldi. Endi ikkalasini biriktirib turib, bizda Shape Builder tool bor, bilasizlar. Shift va M tugmasini bosib Shape Builder tool'da olamiz va ikkalasini biriktirib qo'yamiz, bo'ldi. Bizda ikkalasi birdaniga birikib qoladi. Xo'sh, endi qiladigan ishimiz A tugmasini bosamiz va Direct Selection tool'da olib turib ichki nuqtasini belgilaymiz. Qaranglar, eslaringda bo'lsa mana shu ichki nuqtani belgilaymiz. Undan keyin ikkinchisiga ham kelib turib xuddi shunday Shift tugmasini bosgan holda bunisini ham belgilaymiz va mana bu nuqta chiqadi bizda, ko'rasizlarmi? Mana bu ichki nuqta bor. Shuni tortamiz tashqariga qarab. Hop, mana. Bizda mana shu holat kelib chiqishi kerak. Ko'rasizlar? Ikkalasini belgilagandik, birdaniga ikkalasiga nastroykasiga ta'sir ko'rsatdi. Xo'sh, endi V tugmasini bosib turib belgilaymiz va buni Effect Distort Transform transformga o'tkazamiz. Endi bunda nastroykasi bor, nastroyka qilamiz. Nastroykasida primerni men 40 ta ko'rsataman.
Xo'sh, undan keyin 92 bonusini va bonusini ham 92 ko'rsataman. Va angle'da buraganda 1.17 mana shunday bo'ladi do'stlar. Yoki orqaga shuni minus qilib qo'ysalaring, orqaga aylanib qoladi. Nastroykaga buzib qo'y, misol uchun xato ketib qoldi, bosilmay qoldingiz. Mana bu yerda appearance bor. Appearance ga o'tamiz. Transform ga bosamiz va nastroykangizni bemalol qayta sozlab olishingiz mumkin. Вот. Mana bizda ajoyib shakl yasaldi. Endi buni do'stlar, hozir yana bitta boshqa uslubini ko'rsataman. Boshqa uslubi xuddi shunday Shift M tugmasi, Shift va O tugmasini bosamiz. Alt tugmasi bilan bosgan holda mana bu bundan kopya ko'chiramiz, ya'ni artboardimizni ikkita qilamiz. Xo'sh, endi mana bundan transformni olib turaman. Vaqtinchalik olib turib, arrani olaman. Prosta oddiy arramiz bor mana bu yerda, qaychining oldida arra bor. Sizlarda chiqmasa agar mana bu yerdan kirib turib, nastroykadan toolbarda advanced ga o'tkazib qo'yasiz, keyin chiqadi. Xo'sh. Belgilaymiz. Kesamiz. Kesib yordim. Bunisini ham belgilab turib kesib yoramiz. Keyin yarim yo'ldan mana bu qaysi bir joydan anaqasiga kesamiz. Va bunisini ham mana bu yerdan kesamiz. Keyin buni maydalarini udaltib qoramiz. Ko'rdingiz, endi transformni yondirsak bizda ishlamaydi, chunki bu ikkalasi alohida bo'lib qolgan. Xo'sh, endi transformni ishlash uchun ko'rasizmi? Transformni o'chirib qo'ygandik hali. Lekin bularda hammasini o'zini o'qi alohida bo'lib ketib qoldi, shuning uchun ishlamadi. Transformni o'chiramiz hozir. Bu yerdan transformni olib tashlab turib yoki o'chirib turib ikkalasini biriktiramiz va Ctrl G tugmasini bosamiz. Ctrl G tugmasini bosganimizda bu kopya bo'ladi. Kopya bo'lgandan keyin effektlarimiz o'chib ketadi avtomatikki. Xo'sh, endi qayta effekt bo'limi Transform Distort. Qaytib turib haligi nastroykani kiritishimiz mumkin, lekin endi qarab turingda siz bir marta hozir bundan oldingisida amalga oshirgan nastroykamiz mana bunda borda, tushunyapsizmi? Endi shu narsani bunga o'tkazish uchun qanday qilamiz? Belgilaymiz. Eslaringizda bo'lsa, hozir aytib o'tganimdek, nima qildik buni? Gruppa qilib oldik. Endi effect mana bu yerga kelsangiz, boshlang'ichida transform nastroykasi bor, polni transformda qayta kiritish va apply transform. Pastdagisini bossangiz nastroykasi ochiladi. Ustidagisini bossangiz sразу mana bu bizdagi bundan oldin amalga oshirgan nastroykamiz bunga o'tib qoladi. Buni qanday qilishimiz mumkin? Endi qarab tursangiz, hozir biroz boshqacha uslubdan foydalanamiz buning uchun. Xo'sh, buni qora qildim. Xo'sh, eng orqaga o'tkazib yubordim va endi buni rangini oq qilib ko'raman. Qanday bo'lar ekan? Endi nastroykasini biroz o'ynatib ko'ramiz. 30 qilamiz bunisini. Va mana bunday holatga keldik. Albatta sizlarga yoqdi degan umiddaman do'stlar. Mana birdaniga biz ikki xil ko'rinishdagi ajoyib bir shaklda yasashga urinib ko'rdik va uddaladik degan umiddaman. Sizlarga qanday bo'ldi? Yoqqan bo'lsa albatta fikrlaringizni kommentariyada yozib qolinglar. Buni yasashda sizlarda qanday bir muammo bo'ladi bo'lmasa ham kommentariyada yozib qo'ysalaring albatta javob beramiz, xudo xolosa. Qo'ldan kelishda sizlarga ko'mak ko'rsatib, kelajakdagi grafik dizaynerlik yo'llaringizda sizlarga bir yordam berib, bir foydali narsalarni ulashishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, tanishlaringizga yuboring, boshqalarga ham foydali bo'lishi mumkin. Sizlar bilan keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr deb qolamiz.